Maktabını bitirdiniz. Endi rejalaringiz qanaqa? Biz jamoat xavfsizlik universitetiga topshirmoqchimiz. Birinchidan o'zim qiziqaman yoshidan forma kiyishga. Keyin adamam o'sha yerda ishlagan uchun ota kasb. Shu Koreyaga topshirib ko'rmoqchiman, shu yerda o'qimoqchiman. To'g'risini aytsam, O'zbekiston ta'lim tizimini juda ham to'g'rilash kerak. Faqat masalan o'qish tomonlama qaramaydi, faqat forma mayda shu narsalarga qaraydi ular. Shu tomonlama yaxshi to'g'rilanish kerak deb o'ylayman. Men rejam shu biznesda kichkina. Biznes? Nima biznes qilmoqchisiz? Biznes, nima bo'ladi? Shu narsa olib turib sotishda. Chetdan O'zbekistonga olib turishda. Reja sekret bo'lib qolsin. Nega? Bilmadim. O'z xatga topshirmoqchimiz, ishlamoqchimiz. Yuridiski, nasib xudo xohlasa. Nega aynan yuridiskiga topshirmoqchisiz? Avtoritet. O'zingiz qaysi masofaga? Ha, solib chetki, chet universitetlarga o'qishga kirish. Qaysi davlatga topshirmoqchisiz ana? Angliyaga. Bilim o'sha yerda yaxshi deyishadi. O'shanga yaxshi bilim bilan olib kelib, shu yerda O'zbekistonga hissamizni qo'shish. Milliyga, xudo xolisa. Nega aynan milliyga? O'sha yerga yaqinroq, etti fakultetlari ham ko'proq-ku. O'shanga, o'sha yerga. Qaysi fakultetga aynan topshirmoqchisiz? Tarix. O'sha. Tarixga qiziqasizmi? Tarixga qiziqaman o'sha. Tayyorgarliklaringiz qanaqa bo'ldi? Yaxshi, 2 oydan beri tayyorlanib, repetitorga borib, tarixdan. Men hozirda hunar egallaganman. Qanaqa? Moshina sohasini bilaman. Ancha bo'ldi. Transportniydiga, aviatsiya yo'nalishiga topshirmoqchiman. Xudo xolasa niyatlar bor. Ja, yaxshi tayyorgarlik ko'rmadim, xudo xolasa ingliz tilini o'rganganman lekin. Asosiy fan matematika bilan fizika kerak ekan. Ingliz tili ham kerak.